Assalomu alaykum azizlarim, aka-uka, opa-singillarim. Sizlarga Qirg'iziston O'sh shahridan, Suratoshdan endi putib kelayotgan juda ham chiroyli paltarashka uyimizni ko'rsatgani keldik do'stlar. Bu ko'chamizning nomi 15-ko'cha ekan do'stlar. Suratosh 19 koneshnasi, mana 19 o'tib ketyapti do'stlar, 19 koneshnisida. Do'stlar, bu ko'chamiz nomi Abdulazimov Muhammadjon deb qo'yadi ekan, 20-raqamli xonadonimiz. Ketdik do'stlar, ko'rib chiqamiz. O'zbegim go'zallari, qoshlari, qalamlari. Azizlarim, bu xonadonimiz 6 sotik 7 xonadan iborat do'stlar. Mana birinchi qavatidan ko'rsatishni boshlaymiz sizlarga do'stlar. Buni tutmagan ekan demanglar do'stlar. Hamma materiallarni olib qo'ygan ekan. Aboy, rodigips, gipsokardon hamma yo'q bor ekan. Keling, keladi. Zavoddan kirganimizda birinchi qavatimizda buni hozirgi kunda kuxnya qilib ishlatishayotgan do'stlar. Televizorlarni ko'rib, mana yerda ovqatlarni yeb, qolvetarlarni yeb, tevaga chiqib yotadigan. Azizlarim, mana shu yerdan shunday kirganimizda do'stlar, akamiz rasa sotish niyatim yo'q edi, o'zim yashayman deb qiluvdim deyapti, to'pli pollar qilib qo'ygan ekan do'stlar. Bu dizaynni qaranglar do'stlar. O'zbegim go'zallari, qoshlari, qalamlari. Yagonadir, bir donadir, chiroy ichradir donadir. Uni ko'rgan yigitlari bir umrga devonadir. Voy bittasin ko'rib kuyib qoldilar. Azizlarim, sizlarga yana men ikki xonasini ko'rsatgim keldi do'stlar. O'zinglar kelib, ikkovi adden ekan. Hozirgi kunda akamiz o'tinxona, kladovka qilib ishlatyapti ekan mana. Bunisidan kirib, bunisiga ham kirib ketish bo'ladi ekan do'stlar. Do'stlarim, mayillarga mana hayvonlarni qarab, mana oxirlarini ham betondan qilgan ekan akamiz. Maza qilib bir 10 ta 8 ta qo'yni baylab qo'yib, tomosha qilib o'tiradigan ekan do'stlar. Bu yerda sanuzullarimiz bor ekan. Juda ham bir chiroyli shinam xonadonimiz ekan. O'tinxona, mana bu yerda sanuzullari bor ekan. Azizlarim, u bitmagan xonadonlarimizni hamma materiallari yetarlicha bor dedi akamiz. Mana gipsokardon, rodigips bir tonna bor dedi va boshqa materiallar hamma yo'q bor deyapti do'stlar. Aboylari ham juda qimmat aboylardan deyapti. Xolasa o'zim ham qilib bera olaman deyapti. Aka-uka, opa-singillarim, sizlarga yana manzilni aytib o'tib ketaman. Qirg'iziston O'sh shahri do'stlar. Suratosh 19 koneshnisidan biri 100 metrlar kirganinglarda do'stlar. Abdulazim Muhammadjon degan ko'chamiz, 15-raqamli xonadonimizning raqami 20-xonadon. Murojaat uchun raqamlar do'stlar 0755 bilan 60 70 17. Do'stlar, qaytaraman. 0755 bilan 60 70 17 do'stlar. Kelib ko'ringlar do'stlar. Obmen yo'llari bor, yana qaytarib aytyapmiz do'stlar.